Aka, ichkariga kirib, musofir qo'shig'ingizni aytib bersangiz, iltimos. Biz hammamiz musofirda ishlab kelganmiz. Shu qo'shig'ingizni juda yaxshi ko'ramiz. Muxlisingizmiz. Rahmat. Qani? Maylimi? Boshqa bir yaxshi qo'shig'im bor. O'shani aytib Mayli, bersin. mayli. Bo'ldi. Bemalol aka, aytavering. Xo'p. Marhamat, kiring. Oila qo'rg'oni farzand panohi, har qanday mushkulda yorning hamrohi. Nega ko'paymoqda yetimlar ohi, burchini unutib qo'ymasin erkak, burdini yo'qotib qo'ymasin erkak. Bir umr turolsin aytgan so'zida, mehribon bo'lolsin o'g'il qiziga. Makkoralar boshlar bo'lsa iziga, burchini unutib qo'ymasin erkak, burdini yo'qotib qo'ymasin erkak. Ajrashib jazmanga sochganlar qancha, yetimlik pulidan qochganlar qancha, shaytonga ko'nglini ochganlar qancha, burchini unutib qo'ymasin erkak, burdini yo'qotib qo'ymasin erkak. Soyib, bormisan? Ko'rmay ketding. Rahmat. Shu ba'zi bir sabablarga ko'ra ishxonam yopildi. Shunga ish qidirib yuribman. Ishdagin? Ha. Xorijga ishlagani ketyapmiz. Xohlasang bizga qo'shilib ol. Yo'lkiranga pul topsang bo'ldi. Yo'lkiraga pulim yo'q-da. Ha, pul topsang xabarlasharsan. Xo'p. Ko'cha xandoniyu uyda zindon, o'zi choyxonada uyda qattiq non, farzandga beparvo qolmagan vijdon, burchini unutib qo'ymasin erkak, burdini yo'qotib qo'ymasin erkak. Allo, eshitaman. Umid og'ayni, yetib keldingmi? Ha, keldim, uydaman hozir. Yigitlar bilan dam olmoqchi edik. Kelasanmi? Bo'ldi. Bo'pti, unda kutamiz. Xo'p. Onasi zarilishim chiqib qoldi. Bormasam bo'lmaydi. Rahmat aka sizga. Bitta ashulangiz bilan bizni xatolarimizni ko'rsatib qo'ydingiz. Ijodingiz hamisha gullasin. Rahmat. Bizday so'qir bandalarni ko'zini ochib qo'ydingiz. Bizaga o'z oilamizni eslatdingiz. Sog' bo'linglar. Mayli. Ayolning uni nopok odamlarga qolganda kuni, qiyomat boshlanib unutma shuni, burchini unutib qo'yganda erkak, burdini yo'qotib qo'yganda erkak. Ey Anvar, o'zingga insoflar so'ra, jufting bilan ahil inoq bo'l jo'ra. Erkakman deb tilda aytgandan ko'ra, burchini unutib
qo'ymasin erkak, gurdini yo'qotib qo'ymasin erkak.